Endilikda ichki ishlar organlari kinologiya bo'linmalari jismoniy va yuridik shaxslarga ularning itlarini vaqtinchalik saqlash va tayyorlash bo'yicha pullik xizmatlar ko'rsatish, shuningdek xizmatga yaroqsiz itlarni sotish huquqiga ega bo'lishi mumkin. Bu haqdagi qaror loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yilganda. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Ushbu qaror loyihasida nimalar nazarda tutilyapti? Ko'pchilikning e'tiborini tortgan jihat bu xizmat itlarini endi xarid qilib olish mumkin ekan. Loyihamiz mazmun mohiyati shundan iboratki, ichki ishlar organlarida kinologiya bo'limlarida pulli xizmat ko'rsatish. Ya'ni bu pulli xizmat ko'rsatish jismoniy va yuridik shaxslarning itlarini tayyorlash. Ikki xil yo'nalish bo'yicha tayyorlashimiz mumkin. Umumiy kurs bo'yicha bo'ysundirish, boshqarish va birorta ko'nikmani hosil qildirish. Egasiz alohida tayyorlash mumkinmi? Jarayon shundayki, xizmat itini o'rgatish davomida instruktor xodimlar o'rgatib bo'lgandan keyin qo'shimcha o'zining egasi birgalikda yana ishtirok etib, bir-biriga yaqinlashgandan keyingina undan keyin xizmat itini fuqaroga topshiriladi. 2 oylik bo'ladi bu aytgan kursimiz. 2 oy davomida xohlagan payt egasi kelib turib, ya'ni ham qanaqa tartib o'rgatayotganini ko'rish mumkin. Itining zotdorligi ahamiyati bormi yoki yo'qmi? Tartiblarni ishlab chiqyapmiz. Tartiblarda o'sha o'rta zotli, katta zotli itlar bo'ladi. O'chilikka qiziqadigan spanyellar deyiladi, har xil zotlar belgilangan narsalar. Loyihamiz qabul qilinib, qaror qabul qilinsa, butun respublika bo'yicha yo'lga qo'yilamiz bu narsani. Instruktor xodimlar hamda kichik inspektor xodimlar tomonidan bizda murabbiylar shakllantirilgan. Qidiruv yo'nalishi bo'yicha, giyohvand moddalarni qidirib topish yo'nalishi bo'yicha, portlovchi moddalarni qidirib topish yo'nalishi bo'yicha, qorovul qo'riqlash hamda antiterror yo'nalishi bor. Bunga ham xizmatlar tayyorlab boriladi bizda. ...19 yıldan beri ishlayman. O'zimga biriktirilgan 8 ta it bo'lgan. Xizmatim mobaynida turli xil jinoyatlar ochganmiz. Xizmat itlari asosan yo'nalishlarga 8 oylikdan boshlab o'rgatiladi. Ularni xarakteriga qarab komissiya tartibida tanlab olinadi. Bu xizmat itimiz laqabi Iddi. 8 yildan beri qidiruv yo'nalishi bo'yicha yuradi. Tayyorlangan, o'quv mashg'ulotlaridan o'tgan, kurslardan. Yaqinda Yangi hayot tumanida sodir etilgan qotillikda 12 yashar qizni bedarak bo'lib yo'qolgan xabar tushgan. O'shanda borib, xizmat itimiz ishtirokida qizni oyoq kiyimi orqali qotillik alomatlari bilan qizni topdik. Yashnobod tumanida Paynet bankomati o'g'irlanganda xizmat iti ishtirokida topdik. Mirzo Ulug'bekda qotillik jinoyatini bir sutkadan keyin aniqlab bergan. Chilonzorda Abu Sahiy bozorida o'g'irlik bo'lganda 4 soatda aniqlab bergan. Yashnobod tumanida Kiyo zavodida 2 milliard pul o'g'irlanganda u yerda ham xizmat itimiz yo'nalish bergan. Mana shu qutining ichiga opium moddasini bekitaman. Kichiklar ularni qay darajada topishlarini tekshirib ko'ramiz. Xizmat itimiz ko'rib turganingizdek topib oldi. Endi yana ham uni sinovdan o'tkazish uchun qutilarni joyini o'zgartiramiz. Xizmat itini jinoyatni aniqlagandan so'ng o'zimiz rabatlantiramiz. O'zi qiziqadigan kaptivlar, apartirovka deyiladi. Yaxshi ko'rgan ovqatni beramiz, xursand qilamiz.